Sarvar YouTube kanalimizdan savollar kelibdi. Bitta do'koninglarni obzor qilib beringlar deb. Qilib beramizmi? Bormi? Bizlarning nishon do'konimizda hozirgi bor mahsulotlarni ko'rsatib chiqamiz. PCP'dan urgan uchlarimiz bor. 70 to'rligi 635, 60 to'rligimiz bor. 635 kalibri bor. Kalta 50 to'rligimizda 505 kalibri bor. Mana hammasidan nalichkada bor hozirchalik. Sifatini qaranglar. To'g'ri. Narxlari ham ajoyib. 2300 dan 2500 gacha. Keyingi modelimiz FX'dan. Shunday yopishtirib olaylik. Mana ko'rib turganingizdek FX'dan 505, 635 kalibrlarimiz bor. 70 to'rligi, 60 to'rligi, 635 kalibrli. Yangi modelimiz FX'dan. Bu ham 70 to'r bo'ladi. 635 kalibr. Kilosi 3 kiloyu 100. Yengil. Laminat modelimiz. Reduktorli, sifati a'lo. 3 kiloyu 100 kilosi. Yengil model. Buni kalibri 635, stol uzunligi 70. Karatishkalarimiz bor. 505 kalibr. Ajoyib, mashinadan ochishga juda qulay. Kompozit balon bo'ladi FX'da. Reduktori o'sha oxirgi pokoleniya. Bu yerda Italiya qurollarimiz bor mana. Benelli, Beretta 828U, 828S modellarimiz bor. Benelli Raffaella bor. Beretta bor, 8 otar. Nima deysiz? Mana Raffaelladan bir dona qopti. Bir dona qopti. Qolganidan hozirchalik bor. S modelini qaranglar, ajoyibligini. Yog'och, kap yog'ochdan. Naqshlarini qaranglar, bejirimligini. Sifati a'lo. 70 to'r bo'ladi. Cho'klari bor komplektida. Sifati a'lo. Yog'och kap. Bu S modeli. 828U modeli. Yog'och kap. Mana buni ham naqshi ajoyib. 28U, 828. Cho'klari bo'ladi. 70 to'l. Sifati a'lo. Hozir nalichkada bor bular. Mana hammasidan nalichkada bor. Bu yoqda endi Turkiya qurollari. Hurmatli operator olmang, men bu yoqdan gapirib turaman. PCP'larimiz bor, o'tda ham turetskiy. Tron G2, o'sha legendarniy Tron G2, 635, 505 kalibrlarimiz bor. Nux modelimiz bor, 635 kalibr ham. 505 ham bor o'shani. Metamiz bor. 70 to'r bo'ladi meta, kompozit balon. Reduktor oxirgi pokoleniya 635 kalibr. Zone 505, 635 kalibrlarimiz bor. Ulardan hozir nalichkada bor. Yana bizda Sterling o'qlarimiz bor, 12 kalibr, 16 kalibr. 3, 4, 5, 6, 02, kartej, puli hammasidan bor.
bemalol kelaverasizlar. O'qidoqlarimiz ko'p. Bu tomonda 5 otalarimiz bor. Aselkon firmasidan. Bular bilasizlar 50% chegirmada hozir. Aselkon 76 stvol, 71 stvol. $375. Lomilto bu ham. Bu yerda ham Aselkon naqshligi. Bular $425. $850 sotilgan, 50% chegirmada $425. 12-76 stvol bu ham. Bu oynamizda 2 otalarimiz joylashgan. Turkiya mahsuloti, vertikalka, gorizontalka miltolarimiz bor. Reximis firmasidan bor 12-76. Hop. Deriyadan bor 12-76. Gorizontal qolimiz bor Deriyadan. Atamizdan bor. 2 stollilar, 1 stollilar bor. Mana bu yerda 20 kalibr atamizlarimiz bor. Mana. Elegant Gold degan modeli. Yong'oq naqshlarni qaranglar. 20 kalibr. Bir ota qolimiz bor. Bu ham eksklyuziv. Qaranglar. Kichik toqqina. Bitta lyuzdakka solib ketaverasizlar buni. Bu yerda mana tayfunlarimiz bor. Maestrodan bor 10 otanli. Maestro firmasidan. Frankaling degan firmadan. Aselkon 6 ota 2 ota Magnumga mo'ljallangan Aselkonlarimiz bor. Telegram gruppamizga a'zo bo'linglar. YouTube kanalimizdan kuzatinglar, layklaringni ayamanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.